Yordam beringlar, hoy, yordam, kimdir yordam bersa, iltimos, yordam. Qo'rqma, men senga yordam beraman. Ye, sen kimsan? Men Batmanman. Nima bo'ldi? Qanaqa yordam kerak? Hozir menga qanaqadir chumoli hujum qilgandi. Voy, jinnimisan? Bir chumoli hujum qilgani uchun meni chaqirdingmi? Men seni chaqirganim yo'q, men yordamga deb chaqirdim-ku. Ha, shunaqami? Yaramas. Sen meni aldading. Ha, bo'pti, bor uyingga kirib o'tir. Ah, yaramas. Oho, bunaqa chiroyli qishloq bu. Yaxshisi men shu qishloqda bir ikki kun dam ola qolaman. Juda ham chiroyli qishloq ekan. Ketdim, qanaqadir odam topaychi. Poliz ekinlarimni tezroq yig'ishtirishim kerak, lekin ochig'ini aytsam juda ham erinib ketyapman. Yaxshisi bular keyinroq tozalasam ham bo'ladi. Hozir janob merning yoniga borib kelishim kerak. Stop. Assalomu alaykum, братан. Ha, va alaykum assalom. Sen kimsan? Ha, o'zingiz Betmanmisiz? Ha, men Betmanman. Ha, yigitcha, bu yerda qanaqadir mehmonxona yo'qmi? Ha, mehmonxona yo'q, qishlog'imizda yo'q edi. Ha, nima qilsam bo'ladi? Men bir ikki kun yashamoqchi edim bu yerda. Ha, unda yuring, sizni janob merning yoniga olib boraman. Kim u janob mer? Qishloqni hokimi desam ham bo'ladi. Ha, yurchi, qani, qanaqa muammoni hal qila oladimi? Ha, hal qilsa kerak. Yuring, borib ko'raylik ortiga. Orqa ortiga, oldiga. Ha, yur unda. Qani, yo'l boshlachi. Ha, mana shu tomonda. Bizni qishlog'imizga nimaga keldingiz? Ha, bir yaramas qishloq meni aldab chaqirgan ekan. Ha, tushunarli. Aldab chaqiraveradi u yaramas qishloqlar, o'zi hammasi shunaqa. Qayerda? Shu yoqdami? Ha, yo'q, mana bu yerda. Ha, bo'pti, bo'pti. Qani, mana shu yerdami? Ha, mana keling. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum. Jo'xa, kim bu? Ha, bu Batman, tanishing. Ha, Betman, qandaysan? Ha, o'ziz ham yaxshimisiz, janob mer? Ha, nima gap? Ha, qishlog'inglarda qanaqadir mehmonxona yo'qmi? Men tunab qolmoqchi edim bir ikki kun. Jo'xa, давай mehmonxona qurilishini boshla. Betman bilan men gaplashib turaman. A, mayli, mayli, janob mer, xo'p. Obbo, shu yetmay turgandi. Qanaqa mehmonxona qurilishini boshlayman? Qalay mehmonxona quraman? Ha, mayli, hozir mana братан ni yoniga borayinda, mehmonxona uchun kerakli narsalar заказ qilay, lekin pulini bermayman deyman. Janob merni o'zi beradi. Assalomu alaykum, братан. Va alaykum, jo'xa, ishlar qalay? Tinchmisiz, брат, charchamayapsizmi? Ha, чётко, чётко. Xullas, qishloqda mehmonxona qurish kerak ekan, janob mer aytdi. O'shanga narsalar kerak edi bir ikkita. Ha, tushunarli. Puling bormi? Ha, pulni janob mer beradi, chunki bu men uchun emas u mehmonxona. Ha, bir tomondan to'g'ri aytyapsan, lekin men bera olmayman narsalarni puling bo'lmasa. O, qayerda olaman? Insofingiz bormi? Shundoq janob merni nomini yozib qo'yasiz, janob mer beradi. Ha, unda janob merga telefon qilib meni gaplashtir. Ha, hozir. Alo, janob mer. Ha, nima gap, Jo'xa? Ha, mana братан sizni nomingizga yozdirib qo'y desam bermayapti narsalarni. Ha, telefonni berchi. Ha, mana eshitib turibdi, громкость ga qo'ydim. Ha, janob mer, nima gap? Ha, berib yubor Jo'xa aytgan narsalarni. Mehmonxona qurish kerak qishloqni. Ha, mayli, mayli. Ha, bo'pti, janob mer. Xullas, hozir bormi narsalar? Ha, jinnimisan? Bir kunda keladi-yu. Ha, tushunarli. Unda men keyinroq kelaman. Ha, bo'pti. Ha, mayli. Juda ham yaxshi bo'ldi. Ha, tezroq yetib kelsa edi narsalar. Keyin yetib kelgandan so'ng mehmonxona qurilishini boshlayman. Lekin qayerdan qurishim mumkin mehmonxonani? Mehmonxona uchun juda ham kengroq, yaxshiroq joy topish kerak. Bizni qishlog'imizda unaqa joylar hozir juda ham kamaygan, chunki qishloqni deyarli hamma joyini biz bog'ga aylantiryapmiz. Bog'dorchilik bilan shug'ullanish bo'lyapti. Так, топор kerak, belkurak, shu uchalasi yetsa kerak. Juda katta qurilish bo'lib ketsa kerak menimcha. Hozir birinchi poliz ekinlarni yig'ishtiraymikan? Yo'q, yaxshisi yig'ishtirmay qo'ya qolaman. Chunki agar poliz ekinlarni yig'ishtirsam juda ham ko'p vaqtimni mana shu narsaga ketkazib qo'yaman. Yaxshisi yig'ishtirmay qo'ya qolay. Hozir qiladigan bitta ishim bor. Ya'ni qanaqa ishligini bilasizlar, o'zinglar, mehmonxona qurishim kerak. Lekin mehmonxona uchun joy topish problema bo'lyapti. Birinchi joy topayin-da. Mana shu yerdan qursammikan, juda katta bo'lmaydi-ku, ya kichkina bo'lib qolar ekan. No, menimcha mana shu yer juda ham chiroyli joy bo'ladi. Bir ikkita mana bu yerdan daraxtlarimni kesa olmayman. Agar daraxtlarimni kessam, u biroz yomon bo'ladi. Chunki bir qancha vaqt harakat qilib o'zi u yoqni bog' qilganman, ya'ni o'rmon qilganman. Bu yerdan qursammikan? Bu yoq unchalik ham chiroyli chiqmaydi. Ya'ni qishloqning hamma yog'i ko'rinishi kerak iloji boricha mehmonxonadan. Lekin boshqa joy yo'q hamda o'zi mana shu yerdan qurish kerak menimcha, juda ham keng joy ekan va hamma narsa bor joylashgan bemalol. Xo'p, hozir mana bu yerda garaj bor ekan, qanaqadir janob merni mashinasi aytgancha yangi mashina xarid qilganimni shu yerga olib kelib qo'ygandim. Hozir janob narsalar keldimi? Ha, ola qol yashikning ichidan. Yashikdan dedim. Ha, yashikdan dedingiz, uzr. Yashikning ichidan. Oho, buncha narsa olib keldirgansiz. Ha, mehmonxona deding-u, uy demading. Ha, to'g'ri, mehmonxonaga juda ham ko'p narsa ketadi. Mayli unda, janob, man borib ishlarimni ko'ra qolay. Ha, menga ham bir xonali xona tayyorlab berasan mehmonxonadan. Ha, yo'q, kechirasiz, chunki u juda ham qiyin ish. Ha, bo'pti, bo'pti. Ha, mayli. Ну, qanaqa stilda qurishni o'ylash kerak birinchi o'rinda, juda ham katta bo'lib ketmasligi kerak, chunki katta mehmonxona qurish uchun menga вообще katta vaqt kerak, ya'ni ko'p vaqt kerak deganim. Xo'p, birinchi o'rinda biz mana shu yerdan boshlaymiz, ya'ni men boshlayman, sizlar kuzatib turinglar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta qoldiramiz. 1, 2, 3, 4, to'g'riroq bu yerdan ikkita, uchta, nechta qoladi o'rtada? 1, 2, 3, 4, 5 ta qolar ekan. 1, 2, 3, 4 ta qolar ekan, ya'ni o'rtada. 1, 2, 3. Hozir nechta bo'ldi ekan shu yer? Voy, tushib ketdim, necha, ha, mayli. Bu bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yettita bo'libdi. Bu to'rtta bo'lib qolgan. Hozir mana bu yettita, ikki qavatli bo'ladi shunda. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita. O'rtadan yana bitta ko'tarar ekanmiz ustidan. Так, hozir men buni bu tomonga qaratib qo'yib chiqishim kerak yana. Daraxt juda ham ko'p berishgan ekan, juda ham yaxshi. Ну, kam berishganda ham borib daraxt olib kelsam bo'lardi. Nimadan, nima edi? O'zimni uyimni yonida ko'p daraxt ekkanman. O'sha joydagi daraxtlarni kessam ham bo'ladi, ko'payib ketgan daraxt. Xo'p, bo'ldi, mana чётко. Shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi bu tomonga qarab bitta, ikkita, uchta, to'rtta qo'yamizda, beshinchisiga shuni asta pastga tushib, obbo, asta tushib bo'lmadi, mayli. Mayli, mayli, hech narsa qilmaydi. Oyog'imizga ozgina nimadir bo'lgan bo'lsa ham hech narsa qilmaydi. Так, o'zi teng bo'ldimi hamma yoq? Menimcha, juda ham teng holatda bo'ldi. Endi buni bitta, ikkita, uchta, to'rtinchisidan qavat ajratib chiqamiz mana bunaqa qilib. Qavat ajratsak chiroyli turadi-da, chunki ikki qavatli bino bo'lyapti bu. Так, mana shu yerdan qavatni olamiz. Так, orqaga necha blok bo'lishini endi hisoblash kerak. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita qilsak, mana shu yerga olib kelsam, ну, sakkiz, to'qqizta qilsak, to'qqizinchisidan qo'yib yuborar ekanmiz. Uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta. Да, нормально, sakkizta. Endi bu tomonga qarab yana qo'yib chiqish kerak. Bu, obbo, daraxt tugab qoldi desam ishonmanglar, chunki bu yoqda hali anchagina daraxt bor. Yarmigacha yetgan bo'lsa, qolgan yarmiga ham daraxt yetsa kerak. Daraxt yetmay qolsa, borib yana daraxtlarni olib kelaman. Chunki bunaqada daraxt yetmay qoladigan bo'lsa, juda ham ko'p narsa bo'lib ketadi. Так, hozir asta-asta ishlarni davom ettiraman. Birinchi o'rinda mana shu коробка qismini qurib bitkazaman, keyin boshqa joyga o'tsam ham bo'ladi. Va nihoyat коробка holatini tayyorlab bo'ldim. Endi esa xonalarga ajratib chiqish kerak bu binoni. Lekin qancha vaqtim ketishiga o'zim ham hayronman. Mayli, qancha vaqt ketsa ham hozir bir amallab tezroq qurib tashlashga harakat qilaman. Hop, bu yerga ikkita deraza qoldiraman, mayli. Hozir ishimizni biroz osonlashtirib yuboraylik, chunki bunaqada bilmadim qancha vaqt ketib qoladi. Iloji boricha tezroq qilishga harakat qilaman. Так, hozir qo'lga топор ni olib olamiz birinchi o'rinda. Bu yerdan bittani, ikkitani, uchtani olib tashlaymiz. Ну, juda ham katta deraza bo'lib ketar ekan shekilli. Mayli, kattaroq deraza bo'lgani yaxshi o'zi. Xo'p, mana bu yerni ham to'liq qilib chiqish keragi yo'q, chunki to'liq qiladigan bo'lsam, tashqaridagi go'zallikni bu yerda yashayotgan odam ko'ra olmaydi. Ko'rolmasa bo'lmaydi. Ko'rish kerak, maksimal chiroyli bo'lishi kerak, lekin tashqari ham ko'rinib turishi kerak. Xo'p, bu yerni bunaqasiga yopamiz. Bu yerda eshik bo'ladi albatta. Bu yerni ikkita xonaga ajratish kerak, adashmasam. Да, rostdan ham ikkita xonaga ajratamiz. Bu yerdan bitta ochaman, bu yerdan bitta ochaman. Va bitta blokni, так, to'xtanglar, bizda blok, bunaqa blok juda ham ko'p. Bu yerga deraza qo'ymaymiz, chunki kirar joyga deraza bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo noto'g'ri aytyapman? Noto'g'ri aytayotgan bo'lsam, ochiqcha aytaveringlar. Noto'g'ri aytyapsan, joha deyglar. Xo'p, mana bu tomonni ham shunaqa, так, shunaqa, obbo, bir qator noto'g'ri qo'yib yubordim. Buni olib tashlash nima edi? Qanaqa без проблем. Беспроводный зарядчик ni gapiryapman ekan. Беспроводный demoqchi bo'libman. Ko'ryapsizlarmi? Kulyapsizlarmi? Вообще mani tilimga nimadir bo'lyapti. Bilmadim nima bo'layotganini lekin. Точно nimadir bo'lyapti lekin. Xo'p, bunaqa. Bu tomonda ikkita blok qolgan va bu yerda ikkita blok qolgani bilan ikkita blok qolgan ekan. Shuni ikkita blok qoldirib, bu yerga bitta qo'yar ekanman va bu yerga bitta bunaqa qilar ekanmiz. Manimcha, shunaqa qilib qurganman narigi tomonni ham. Так, derazani, eshikni bu tomondan olamiz bu uyda, chunki u uyda narigi tomonda bo'lgani uchun bu uyda boshqacharoq bo'lishi kerak. Maksimalni o'zgartiribroq qilishga harakat qilyapman. Так, o'rtadan ikkita blokni olib tashlaymiz, chunki deraza bo'ladi va bu qavat tayyor. Birinchi qavat tayyor. Mana bu yerga забор qo'yamiz, chunki bu yerga balkonga chiqqan odam tushib ketishi mumkin. Так, voy, bu yerga shart emasdi, lekin bu yerdan olib tashlaymiz va orqa tomonni ham. Bu yerni yopib chiqish kerak. Kerak emas bu yer ochiq qolishi, chunki ochiq qoladigan bo'lsa, kimdir tashqariga chiqib ketishi mumkin. Bu yerni ham yopamiz максимальный. Aytyapman, kimdir chiqib ketishsa qayerga ketishadi, bilmayman. Xullas, chiqib ketish ehtimoli bor. Mana bunaqa qilamiz bu yerni. Bu yerni ham shunaqa qilamiz. Bu yerga oynalar bor. Так, забор endi kerak emas, oynalarni qo'yib chiqaman. Максимальный ichini birinchi bezatib chiqishga harakat qilyapman. Obbo, bu yerga bitta deraza, жалко, ketdi, mayli. Deraza topish problema emas u, orqada derazalar qo'ymay ketibman, qaranglar, ishni yarmini qilib ketyapman ishni. Bu yerga ham qo'yamiz eshikni, bu yerga bitta eshik, bu tomon. Obbo, nima, qo'lim mana nimaga bunaqa bo'lib ketyapti? Noto'g'ri qo'yib yuboryapman. Hop, bu yerga bitta deraza, bu yerga deraza. Iloji bo'lsa, mana bu narsalarni ham qo'yib ketish kerak, ya'ni mana muzlatgich bor, stol bor, так, kravat bor va stul ham bor ekan. Mana shunaqa qilib qo'yib ketayin bitta bitta. Так, bu yerga buni qo'yamiz. Bitta stol va bitta stulni bu yerga qo'yib, keyin bitta muzlatgichni bu yerga qo'yamiz va bitta yana nimadir bor edi, adashmasam. Так, nima bor? Да, mana bunaqa shkaf bor ekan. Shkafni, telefonim hozircha kerak emas, telefonni joyiga qo'yib turamiz. Bundan bitta qo'ysam yetadi shekilli, bitta bu yerga va bitta yotoqxonaga ham qo'yish kerak. Такой. Endi bu tomonni ham xuddi shunaqa qilamiz. Ya'ni mana bu yerga bitta bundan, так, bitta bu yerga bundan. Endi esa yotoqxonaga qo'yamiz. Yotoqxonaga bitta kravat, bitta shkafni bu yerga, bitta, так, bu yerga stol, stul qo'yish kerak edi. Rostdan ham chiroyli chiqyapti, menga juda ham yoqyapti mehmonxona. Bu yerga yotganlar ham o'zi mazza qilib yotadi, ya'ni yashaganlar. Hozir ikkinchi qavat tayyor bo'ldi. Endi birinchi qavatni to'liq tayyorlab chiqsam, hozir ikkinchi qavat qaranglar-u, birinchi qavat yo'q-da. Birinchi qavatni ham tayyor qilsam, o'ta go'zal narsa bo'lib ketadi. Bu yerda bir qator qo'shish kerak shekilli. Ustidan yomg'ir yog'adigan bo'lsa, ko'chaga aylanishga chiqqanlar dabdalan usti shalobi bo'ladi. Так, biz yana ishni davom ettiramiz, ya'ni devor qilishni. Manimcha, birinchi to'liq devor qilib chiqsam, keyin derazalarni qilib chiqsam ham bo'laveradi. Ishni ikkiga ko'paytiramiz, iloji yo'q, chunki bir ish qiladigan bo'lsam, vaqtim точно yetmaydiganga o'xshayapti. Ну, shundan keyin baribir bir xil vaqt ketadi. А так bunaqada boshqacharoq hisoblanadi vaqtni ketishi. Hop, mana bu tomonga qaratib qo'yamiz. Orqada bitta shu joy qoldi, adashmasam. Да, rostdan ham shu yer qolgan ekan faqat. Endi xonaga ajratib chiqishdan oldin derazalarni ochib chiqaman. Deraza ochib chiqqandan keyin xonalarga ajratsam ham bo'ladi. Bu yerdan bitta ochamiz, bu yerda bitta qoladi, chunki yotoqxona bo'lishi kerak. Bu yerdan ikkita, uchta olar ekanman. Ну, bir qator kam qo'yib yuboribman, to'xtanglar. Bu yerda emas, bu yerga bitta va bu yerga bitta bo'ladi. Mana shunaqa bo'lishi kerak. Bu tomon, aytgancha, oldidan deraza ochmabmiz. Ikkinchi qavatda oldidan ham deraza ochilgan. Ikkinchi qavat bilan bir xil bo'lishi kerakda bu. Bunaqa katta дом lar qurilishini nima deysizlar? Yana ko'proq quraymikan shunaqa дом lardan? Manimcha, zo'r bo'ladi. Ko'proq qishloqda katta-katta дом lar bo'lsa, qishloqda yashayotgan aholi ham xursand bo'ladi. Bizda ham shunaqa shaharga o'xshaydigan narsalar qurilyapti deb xursand bo'lishadi. Shunaqa qilaveraman endi asta-asta. Так, bizda taxta tugadi. Taxtani inventardan olaman yana. Taxta ko'p menda hali море. Xo'p, bu tomonga ham shunaqa qilamiz. Bunaqa va так, to'xtanglar. Mana чётко. Xullas, shunaqa qurilishda davom etaman. Sizlar esa videoni keyingi qismlarini kutib qolinglar.